maqsadimiz tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Endigi navbatda surunkali bronxit klinikasi diagnostikasi hamda davolashga to'xtalib o'tamiz. Demak, har qanday surunkali kasalliklar ikki bosqichda ketadi deb aytdik, ya'ni bu remissiya bosqichi hamda qo'zish bosqichi. Remissiya bosqichida bemor o'zini yaxshi his etadi va bu bemorlarimizda yuqorida biz aytib o'tgan intoksikatsiya sindromi, ya'ni bosh og'rig'i, temperaturaning ko'tarilishi, holsizlik kabi yoki mushak og'riqlari bezovta qilmaydi. Demak, bularda xirillashlar bo'lmaydi, pachti bo'lmaydi desak ham bo'ladi. Demak, xansirash bo'lmaydi, intoksikatsiya yo'q. Nima bo'ladi? Demak, remissiya bosqichida bemorlarda uchrovchi simptomlardan biri bu yo'tal hisoblanadi. Va yo'tal ko'pincha ertalabki yo'tal bo'ladi va buni kashil kurilishga, ya'ni chekuvchilar yo'tali deb atashadi va bu yo'tal ko'proq sariq tusli, sariq rangli bo'ladi. Demak, yo'tal o'z navbatida balg'amli bo'ladi. Balg'amli yo'tal va miqdori 50-70 ml miqdorgacha demak balg'am ajralishi mumkin. Balg'am ajratish vaqti demak bir ikkita o'sha kashkovoy talchok, ya'ni bir ikkita o'sha yo'tal qo'yadi. O'sha ikkita uchta yo'talish balg'amni ajralishiga demak yetarli darajada bo'ladi. Bu demak remissiya bosqichi deydi. Bularga yana demak kashilni qo'tishiga, kuchayishiga nimalar sabab bo'ladi? Birinchi navbatda ob-havo. Demak, sovuq havo o'z navbatida demak yo'talni kuchaytiruvchi ta'sirga ega va balg'am konsistensiyasi ko'proq o'sha shilliqli bo'ladi. Ya'ni tarkibida shilliq bo'ladi, hech qanday ringlarsiz bo'ladi. Yana qanday vaziyatlarda yo'tal kuchayishi mumkin? Bu demak etiologik omillarning ta'siri, ya'ni sigaret, o'sha tamaki tutuni ta'sirida yoki havo polyutantlari ta'sirida yoki o'sha sovuq ta'sirida demak biroz muddat o'sha razdorojeniya hisobidan yo'tal kuchayishi mumkin. Demak remissiya bosqichida biz faqatgina shularni aytishimiz mumkin. Endi qachon qo'ziydi? Qo'zish bosqichi. Qo'zish demak bu kasallikning yuqorida biz aytib o'tgan o'sha etiologik omillar, ya'ni uzoq davomli xronik ta'sir qilishi natijasida, ya'ni chekuvchi bemor chekish ma'lum muddat tashlab qo'ydi va yana qayta chekishga o'tdi va o'sha tamaki tarkibidagi har xil toksinlar yana mukotsiliar tilemiz apparatini buzilishiga sabab bo'ladi. Bu o'z navbatida gipersekretsiyaga sabab bo'ladi va bulardagi balg'am remissiya davridagi balg'amdan birmuncha yuqoriroq va mukostaz holati, ya'ni konsistensiyasi yuqori bo'lgan balg'am ajralishi hisobidan balg'amni chiqarish birmuncha qiyinroq bo'ladi va bu bemorlarimizda mana shu balg'am hisobidan endi qaytar obstruksiya kelib chiqadi. Oldingi videodarslarimizda sizlar bilan gaplashib o'tgandik, obstruksiyani ikki xil formasi bor: qaytar, qaytmas deb. Qaytar nima hisobidan kelib chiqardi? Birinchi navbatda bu shish, ya'ni shilliq qavatda shish, gipersekretsiya hamda bronxospazm hisobidan kelib chiqqan edi. Mana shu holatda bemorlarimizda demak qaytar ravishda obstruksiya kuzatilishi mumkin. Yana bundan tashqari o'sha havo polyutantlari ta'sirida qo'zish mumkin. Qo'zish qanday namoyon bo'ladi? Endi intoksikatsion sindrom ham qo'shiladi. Ya'ni bemorlarimizda endi holsizlik kuzatiladi, temperaturaning ko'tarilishi, terlash, normal holatda remissiya holati bunday o'zgarishlar yo'q. Bu qo'zish davri xuddi o'tkir bronxitni o'tkir kechaydigan simptomlarga o'xshab ketdi. U yerda ham demak miyalgiya bor edi, temperaturani ko'tarilishi bor edi, holsizlik bor edi. Bu bemorlarimizda ham xuddi shu simptomlar qo'shiladi va plus eng asosiy qo'zilishga sabab bo'luvchi omillar ular ORV, ya'ni gripp bilan bog'liq mavsumlar ekan. O'tkir bronxitda sizlar bilan gaplashib o'tgandik, o'tkir bronxitni kelib chiqishida ham demak o'tkir respirator virusli infeksiyalar gripp sabab bo'ladi. Endi surunkali bronxitni
Qo'zishida grip asosiy sababchilardan biri hisoblanadi. Demak, kasallikni birlamchi kelib chiqishida emas, balki qo'zishida. Kasallik ana shu kuchayadi va bemorda balg'am ajralishi, demak, avvalgidan ko'proq yo'tal, qurtsimon yo'tal kuzatilishi mumkin va bu balg'am demak endi yiringli balg'am bo'lishi mumkin ekan. Sariq yashil tusdagi balg'am bo'lishi mumkin. Nima uchun yiringli? Bakterial infeksiyani yuqtirib olganligi hisobidan. Aytdik, birinchi boshida demak viruslar grip bo'lyapti. Grip o'sha grip virus keladi, mukozalar apparatga ta'sir qiladi. Bundan keyin epitelial hujayralarga ta'sir qiladi, qadaqsimon hujayralarga ta'sir qiladi. Va nima bo'ladi? Epiteliyni o'tgan darsimizda gapirib o'tgandek, deskvamatsiyasiga olib keladi. Ya'ni epiteliyni ko'chib qolishiga, tushib qolishiga olib keladi. Mana epiteliy zonalari endi ko'chdi, tushib qoldi, kaldoq hosil bo'ldi. Mana shuni hisobidan bu yerda endi bakteriyalar uchun organizmning immun sistemasi birinchi tushdi. Bakteriyalar uchun sharoit yaratib beriladi va tashqi muhitdan endi bakteriyalar ham tushadi. Masalan, pneumokok bakteriyalari bo'lishi mumkin, klebsiella bo'lishi mumkin, mikoplazma bakteriyalari bo'lishi mumkin. Viruslar sharoit yaratib, bakteriyalar tushadi. Mana shu zonalarga bakteriyalar keladi. Bakteriyalar kelib adgeziyalanadi, ya'ni yopishadi. O'zidan yana toksin moddalar ishlab chiqariladi. Bularni yo'q qilish uchun immun sistemamiz nima qiladi? Bularni yo'q qilishga qaratilgan reaksiyalar amalga oshiradi. Ya'ni himoya moslashuvchanlik reaksiyasi yallig'lanish kelib chiqadi. Va nima bo'ladi endi? Bu yerga neytrofillar, makrofaglar kelish boshlaydi. Limfotsitlar, mana limfotsitlar, makrofaglar kelib, demak, to'plan boshlaydi. O'zidan har xil mediatorlar, yallig'lanish mediatorlari ishlab chiqarib, demak, shishga olib kelishi mumkin. Demak, qo'zishni asosiy omillari yuqorida biz sanab o'tgan etiologik omillar, sovuq bo'lishi mumkin, aytdik. Keyin grip, demak, grip u esa o'z navbatida bakteriyalar bo'lib keladi va bu yanada gipersekretsiya oshishiga, yiringli, demak, bakteriya tushgandan keyin yiringli balg'am ajralishiga sabab bo'ladi va shuning hisobidan ham biz o'sha balg'am analizida yiringli tuzilmalarni hamda ko'p miqdorda hujayralar ichidan neytrofillarni kuzatishimiz mumkin. Demak, yutal aytib o'tdik, yiringli balg'am intoksikatsiya yuqori, hansirash qanday holatda hansirash yuzaga kelishi mumkin? Hansirash bu yutal bo'lmaydigan zonalarda hansirash bo'ladi. Biz bronkitni lokalizatsiyasi bilan tanishib o'tgan edik va lokalizatsiyasiga ko'ra bronkitlar proksimal, ya'ni yuqori qism hamda distal bo'lardi. Proksimal qismda ko'proq katta kalibrdagi bronxlar hisobidan, katta hamda o'rta kalibrdagi bronxlarda yallig'lanish kechadi. Va bu holatda bemorlarimizda biz xirillash eshitamiz. Xirillash bo'ladi, ya'ni o'pkasida xirillash, nam yoki quruq xirillashlar bo'lishi mumkin. Xo'p, nam xirillash qachon, quruq xirillash qachon? Demak, kasallik qo'yilgan vaqtda aytib o'tganimizdek, konsistensiyasi yuqori bo'lgan balg'am ajraladi. Bu balg'am, demak, bronxlarni o'sha havo o'tishiga, havoni chiqib ketishiga, ya'ni ekspiratsiya jarayoniga xalaqit berib, bronxlarni birmuncha ichki devorini, demak, ichki o'sha teshigini, prosvetini torayishiga olib keladi. Bronxlarni torayishiga olib keladi. Bu o'z navbatida, demak, quruq xirillash bilan namoyon bo'ladi. Qachon nam bo'lishi mumkin? Nam xirillash qachonki balg'am konsistensiyasi suyuq bo'ladigan holat bo'lsa, biz nam xirillashlarni eshitishimiz mumkin ekan. Demak, ikkalasini farqlab olamiz. Xuruj deyman, uzr. Nima edi? Remissiya? Xuruj davri. Xuruj davrida, demak, quruq xirillashlar eshitilishi mumkin. Hansirash endi pastki zonalarda dedik. Yuqoridagi emas, proksimal emas, balki distal zonalarda bo'lsa, hansirash, ya'ni bronkiolit bo'lgan vaziyatlarda eshitishimiz mumkin ekan hansirashni. Oddiy vaziyatda, ya'ni yuqoridagi qismlardan, katta bronxlarda, o'rta kalibrdagi bronxlarda kechmaydi bu jarayon. Ya'ni obstruktiv bo'lmagan bronkitda, oddiy bronkitda bemorlar hech qachon hansirash simptomlari bilan sinovga kelmaydi. Hansirash endi masalan, oddiy inson bilan, sog'lom inson bilan
obstruktiv bo'lmagan bronxit, ya'ni oddiy obstruktiv bo'lmagan bronxit insonning baribir nafas olishida birmuncha farq bor. O'sha jismoniy mehnat bilan shug'ullangan vaziyatda, demak, ventilyatsiya biroz qiyinlashishi mumkin. Nafas olishdan, nafas chiqarishdan biroz qiyinlashib bo'lishi mumkin va shu vaziyatlarda, demak, hasrash kuzatilishi mumkin. Boshqa vaziyatlarda bemor hasrash tufayli kemaydi. Olduzga. O'sha temperaturasi ko'tarilganligi, charchoq alomatlari, holsizlik hisobidan kelishi mumkin ekan. Xo'p, demak, klinikasi shulardan iborat edi. Ha, bir narsa yana qo'shimcha aytib o'tay. Konlarda ishlovchi, demak, konchalarda balg'am rangi sariq, yashil emas, balki qora tusda bo'lishi mumkin. Shuni ham unutmaslik kerak. Bu demak, lifehack. Endi diagnostikasiga to'xtalaydigan bo'lsak, birinchi navbatda bemordan anamnez yig'ishimiz kerak. Ya'ni surunkali diagnoz qo'yishimiz uchun biz qayta-qayta aytganmiz, kasallik boshlanishi, ya'ni o'sha yo'tal boshlanishi 2 yil oldin bo'lishi kerak va 1 yil ichida kamida 3 oy muddatda, 2,5-3 oy muddatda bemordan o'sha yo'tal balg'am ajralishi simptomlari kuzatilishi kerak. Va anamizdan biz kasallik nimadan keyin kelib chiqqanligini boshqa kasalliklar bilan jiddiy diagnostika qilishimizda anchagina o'sha yordam beradi. To'laqonli anamiz olishimiz bizga demak diagnoz qo'yishimizda 50-60%lik rezultat beradi. Endi auskultatsiyada to'xtalaydigan bo'lsak, dag'al, vezikulyar nafas eshitamiz. Xirillashlar nam yoki quruq xirillash eshitishimiz mumkin. Aytib o'tganimizdek, nam xirillash qachonki balg'am suyuq bo'lganda, quruq xirillash qachonki, demak, balg'am konsistensiyasi yuqori bo'lganda. Lekin bir narsani bilib qo'yinglar, bu xirillash, ya'ni quruq xirillash o'tkir surunkali bronxitda, obstruktiv bo'lmagan bronxitda uchrovchi quruq xirillash bilan obstruktiv kasalliklarda uchrovchi demak xirillashning farqi bor. Toni yuqori. Masalan, astma bemorlarini olaylik, ularda bronx obstruktiv sindrom nisbatan yuqori ifoda bo'lgan. Ya'ni, masalan, IELTS sistemasi 9 ball sistemadan oladigan bo'lsak, 8 ballga to'g'ri keladi. Shu sababli ularni uzoqdan eshitamiz. O'sha xushta smog xirillash bilan namoyon bo'ladi. Bizda esa toni pastroq, past tonli quruq xirillash eshitiladi. Buni IELTS balli bilan olaydigan bo'lsak, hattoki o'sha B2 daraja emas, 5 darajaga to'g'ri keladi. 9 ballik sistemadan 5 ballik sistemaga. Oddiyroq bo'lishi uchun shunaqangi sonlar keltirib o'tdim. Bu nima deydi? Относительный nisbiy sonlar. Demak, umumiy qon analizida nima ko'rishimiz mumkin? Agar bakterial infeksiya tushgan bo'lsa, bemorda yiringli ajralmalar ajralgan bo'lsa, bu holatda biz leykatsitoz hamda HTN ko'rishimiz mumkin. Surunkali, demak, surunkali obstruktiv bronxitimiz, surunkali obstruktiv bo'lmagan bronxitimiz asosan erkaklarda rivojlanadi. Buni ham yodda saqlash kerak, chunki asosiy omillardan biri bu chekish dedik, yoki zavodlarda ishlash dedik va bu ko'proq erkak jinsiga tegishli. O'tkir bronxitda biz aytgandikki, o'tkir bronxitda jins tafovuti pachti kam. Bolalar hamda qariyalar risk faktor gruppasiga kirgan edi deb. Bu holatda erkaklar nisbatan ko'proq hamda yoshi yuqoriroq bo'lgan 40 dan oshgan erkaklarda, demak, surunkali obstruktiv bo'lmagan bronxit yuqoriroq va mana shu chekishni yana ko'paytirganda immun sistemamiz birmuncha pasayganda bakteriyalar tushgan vaziyatda biz leykatsitozni kuzatishimiz mumkin, HTN oshganligini kuzatishimiz mumkin. Bu faqatgina, demak, xuruj davri uchun xos belgilar hisoblanadi. Remissiya davrida leykatsitoz bo'lmaydi, HTN oshmagan bo'ladi. Rentgenologik metod bu jift diagnostika uchun zarur. O'tgan video darsimizda ham aytib o'tganimizdek, bunda ham pnevmoniya yoki boshqa kasalliklar bilan jif diagnostika qilishimiz uchun rentgen kerak. Rentgenda spesifik munavvar ko'zga ko'rinadigan o'zgarish bo'lmaydi. Bronxoskopiyada nima ko'rishimiz mumkin? Bronxoskopiyada, demak, bronxlardagi holat, ya'ni
yiringli bronkit yoki pan bronkit bo'layotgan bo'lsa, endobronkit bu faqatgina shilliq qavatining bronxlarining yallig'lanishi bo'layotgan bo'lsa, pan bronkit bo'lsa, butunlay barcha qavatlarni biz o'sha sanalikda mana bu yerda ko'rsatilgan barcha qavatlarda o'sha yallig'lanish yiringli bo'ladi. Mana shu yiringli yallig'lanish ko'rishimiz uchun bronxoskopiya qilishimiz mumkin. Balg'am analizini oladigan bo'lsak, balg'am analizida biz demak nitrofillar ko'p miqdorda topishimiz mumkin hamda bakteriyalarni spesifik o'sha qaysi bakteriyalar borligini aniqlashimiz mumkin. Diagnostikani bronxoektaz bilan qilishimiz mumkin. Bronxoektazda demak asosiy farqlardan biri bu yiringli balg'am ajralishi va ko'p miqdorda balg'am ajraladi. Bu bemorlarimizda demak bronxoektazda nafas yo'llari, ya'ni bronxlar kengaygan holatda va ular ichi yiringga to'la holatda bo'ladi. Qo'shimcha ravishda bronxoektazda nafas jarayoni, ya'ni difuziya jarayonlari haddan ziyod buzilib ketganligi hisobidan bu bemorlarimizda gipoksiya, haddan kuchli gipoksiya hisobidan tirnoqlarda o'zgarish, qo'llarda, barmoqlarda o'zgarish, ya'ni baraban tayoqchalarini ko'rishimiz mumkin va tirnoqlari ham demak chisavoy stekla deyiladi, ya'ni suvat oynalari kabi kattalashgan o'zgarishlarni kuzatishimiz mumkin. Bu ko'proq yurak paragbor bemorlarda ham xuddi shunday o'zgarishlarni kuzatamiz. Demak, bronxoektaz bor bemorlarda ham shunday o'zgarishlar xos ekan. Bundan tashqari sil bilan, ya'ni bronxlarda kechuvchi sil bilan diagnostika qilishimiz mumkin, rak bilan diagnostika qilishimiz mumkin va o'tgan darsimizda aytib o'tgan o'tkir zachijnoy bronkit bilan diagnostika qilishimiz mumkin, pnevmoniya bilan diagnostika qilishimiz mumkin, ya'ni pnevmoniyadagi holat bilan bu bronkitdagi holat bir muncha farq qiladi. Bemorimizda oddishka xansirash bo'lmaydi. Xansirash biz aytib o'tganimizdek bronkit holatda faqatgina pastki ular uchun xos, pastki qism uchun, ya'ni distal bronkit, ya'ni bronkiolitlar uchun xos ekan. Endi davolanishga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda etiologik omilni aniqlab, etiologik omilni bartaraf etishimiz zarur. Masalan, bu ishlash joyi bilan bog'liqdir. O'sha ishlash joyidagi faktor immun sistemani tushirdi. Mahalliy bronxopulmonar sistemadagi demak himoyani tushirdi. Shuni hisobidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin yoki gripp hisobidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Gripp hisobidan avj olgan bo'lishi mumkin. Etiologik omilni topib, etiologik omilni birinchi navbatda yo'q qilish. Har qanday kasallik bo'lsa, birinchi navbatda uni ildizi etiologik omilni bartaraf qilsak, keyin o'sha nima deydi? Aniq kalit topgan bo'lamiz. Aniq spesifik demak qulfimiz uchun kalit topgan bo'lamiz. Bundan tashqari biz suyuqlik, ko'p miqdorda bemorlarda suyuqlik berishimiz mumkin. Ya'ni agar konsentratsiyasi yuqori bo'lgan balg'am ajraladigan bo'lsa, shu ko'proq miqdorda bemorga suyuqlik buyurishimiz mumkin. Bundan tashqari mukolitiklar balg'am ajralishi qiyin, yuqori konsentratsiyali bo'ladigan bo'lsa, mukolitiklar biri balg'am ajralishini konsentratsiyasini birmuncha suyultirib, mukotiliar transport aktivlashtirish maqsadida mukolitik berishimiz mumkin. Gnoy bo'ladigan bo'lsa, yiringli balg'am ajraladigan bo'lsa, hamda bronxoskopiyada ham o'sha yiringlar borligini kuzatadigan bo'lsak, bu holatda biz antibiotiklarni buyurishimiz mumkin. Davolash to'g'risida unchalik chuqur to'xtalib o'tmadik, chunki o'tgan bronxitda ham davolanishga, ya'ni mukolitiklarga, antibiotiklarga to'xtalib o'tgan edik. Yanada keyingi mavzularda nasib bo'lsa, hozir obstruktiv bo'lmagan bronkit ko'rib chiqqan bo'lsak, keyingi mavzumiz nasib bo'lsa, hobl, ya'ni o'pkaning obstruktiv, surunkali obstruktiv kasalligi bo'ladi va unda davolanishini yanada kengroq ko'rib chiqamiz. Shu bilan bugungi videomiz o'z yakuniga yetdi. Ushbu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning layklaringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki
tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin.